بسم الله الرحمن الرحيم هذه بو ديان فقط قز بولارغه ايوللارغه نسبتان خب هذه امينه بو امينه خب نما ديوتكن ايكلر كوين جملا تتضمن هذا وهذه مستعملان الصور واسماء العالم التي تعلمتها خب بو يرده اوشه بسينغ اورغتكن ayollarni yoki qizlarni yoki o'g'il bolalarining ismini o'zing bilib yozgin deyaptilar. Hazihi aminatu bu amina. Haza bilalun o'g'il bolaning rasmi. Bu Bilal. Yoki Abbasun o'g'il bolaning ismi. Haza o'g'il bolaga nisbatan bu degani. Hazihi Khadijatu bu Hadija. Hazihi ha qiz bola. Xo'p, ana endi o'zimiz hazihi nima qilamiz? Aishatu bu Oisha. Ya'ni endi o'g'il bola haza Abbasun bu Abbos. Hazihi hazihi qiz bola turgan uchun hazihi ni ishlatdik. Hazihi Sumayyatu Sumayya yoki boshqa yuqorida o'tgan ismlarni birini qo'yib qo'yamiz. Hop, bugungi darsimiz shundan iborat. Keyingi dars menimcha sal uzunroq bo'lsa kerak.